Avval omar assalomu alaykum. Zuhur Durus kanaliga xush kelibsiz. Qadirdonlarim, sog' salomatmisizlar do'stlar? Rakamimizda zil bor ekan, sotmoqchi ekan. O'sha ma'lumotni bera olamiz. Ma'lumotni olishdan oldin kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoroliklarimizni o'tkazilmasligi uchun qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Qani bo'lmasa boshladik. Zil 555B degandan ekan do'stlar. Mashina ishlab turgan, ishga tayyor, motorlarda rasxod yo'q. Hozir ham ishdan keldik deb shunaqa degan. Mashinada umuman muammosi yo'q, faqat olib minadigan ekan. Balonlar yangi balon qo'yib qo'ygan ekan, ramasi butun ekan. 7 ta metan gaz balonlari bor ekan. 6 ta 90 talik, bitta 60 talik deb shunaqa degan. Mashinada hech qanaqa muammo yo'q. Blogida yorug'i bor, uni svarkalab yamab qo'yganmiz, uni ko'rib satamiz bemorol deb shunaqa degan. Bitta aybi shu degan. Salonlari ham ko'rib turibsizlar, salonlari ham yaxshi holatda, chexollari, oyoqlarida lilonlar bo'lgan. Ishdan keldik, artib tozalab, yuvib tozalab video qilganimiz yo'q, shu holatda chiqarib sizlarga jo'natib yubordik deb shunaqa degan. Mashinani bor ma'lumoti bizdagi shu. Qolgan ma'lumotlarni videoning tagida sarlohasida egalar nomerlari bor, telefon qilib aloqaga chiqib, manzilda olib borib sotib olishingiz mumkin. Balonlarni yangi qo'yib qo'yganman deb shunaqa degan. Narxiga keladigan bo'lsak, 9000 dollar ekan. Albatta kami bor. Barter variantlari bilan ham bemalol o'zlari bilan aloqaga chiqib, biz yetkazib bera olmagan, sizlarga yetkazib bera olmagan ma'lumotlarni egalaridan olishlaringiz mumkin do'stlar. Bizdagi bor ma'lumotlar shu do'stlar. Agar sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz bo'lsa, yoki bizneslaringiz bo'lsa, bizneslaringizni rivojlantirmoqchi bo'lsalaringiz, bizlarga bemalol Telegram nomerlarimiz yoki bo'lmasa prayemak telefon qilishlaringiz mumkin. Aloqada bo'lamiz. Doim aloqadamiz do'stlar. Bemalol bizning kanalimiz orqali nimadir olib, nimadir sotishingiz mumkin. Bizning kanalimizga foydasi tegsa, biz bundan albatta xursandmiz. Bizning kanalimizning rivoji uchun bitta-bitta like bosib qo'yayotgan aka-ukalarimizni qo'llari dard ko'rmasin do'stlar. Kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Videorolikka like bosib kengroq tarqataylik, kimlargadir yetib borsin mana shu videorolikimiz do'stlar. Zil izlayotganlarga sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.